Nexia 3 chiqib qoldi, akalar. Puli вообще arzonga chiqib qoldi. Nexia 3. Nechi pul qilib beramiz siz, aka, oxiri? 7200. Sunnatiga tushgan. Oz moz sunnatiga mashincha o'tib beradi. Любой документ bo'laveradi. Yo'q, oldi sotdi. 6 sotdi. 909 funti bor. Buyoqiga ruxsati bormi uni? Tonirovkani 8 oy. 8 oy. Yerli лобовой bor ekan, тонировка si 8 oy, ruxsati ham bor ekan. Panellari ham yaxshi holatda. Видеорегистратор, hamma yog'i ideal bo'lib turibdi. Чехол poli hamma yog'i joyida. Mana. Aka, buni yurgani qancha? Yurgani 213 ming deyaptilar, ana. Ko'rishlar mumkin. Gazi bor, инъекторный, temir metan. Инъектор metani ham bor ekan, eng qizig'i. Краска si 30%. Pastda raqamdan qoldirib qo'yamiz. Akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa zo'r narxga bo'ldi. Akalarimiz, bosib yuboringlar. Ishkanandan oldi 7200 avtomatga. Oz moz sunnatga o'tib beraman deyotganlarga ish qozi bo'ldim.